Diqqat, shoshilinch xabar. O'zgidromet bugun O'zbekistonda qanday ob-havo bo'lishini ma'lum qildi. Tezkor xabarlardan birinchilar qatorida xabardor bo'lish uchun videoga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Bugun kunduz kuni O'zbekiston bo'yicha yog'ingarchilik kutilmaydi. Faqat Toshkent, Sirdaryo, Jizzax viloyatlarida yomg'ir yog'adi. Farg'ona vodiysi viloyatlarida kechga tomon biroz yomg'ir yog'ishi mumkin. Shamol 7-12 ms tezlikda esadi. Havo harorati 21-26 gradusni tashkil etadi. Poytaxtimizda ertalab biroz yomg'ir yog'ishi mumkin. Shamol 5-10 ms tezlikda esadi. Havo harorati 22-24 gradus bo'ladi. Aziz vatandoshlar, sizlarga Sankt-Peterburg va Moskva shaharlaridan Toshkentga ishonchli va sifatli avtobus xizmatlarini taklif etamiz. Xizmatlar har kuni amalga oshiriladi. Ma'lumotlar uchun ekraningizdagi raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin. Ushbu raqamlarda WhatsApp mavjud.